oddiy nima bilan? Yeyilgan ovqat kaloriyasi a'zolarga ishlatilgan kaloriyaga teng bo'lishi kerak. O'shanda tana massa indeksi normada bo'ladi. Bu degani 180 santimetrli kishi plus minus 3-4 83 kilogrammda bo'ladi. Demak, 180 bo'yli kishi 80 kilogramm bo'ladigan bo'lsa, biz shu kishini yashash tarziga xulosa bersak bo'ladiki, bu kishini yegan ovqatining kaloriyasi bu ishlatadigan kaloriyaga teng kelib turibdi. Shunaqa yashash tarzidagi kishi deb hisoblasak bo'ladi. To'g'rimi? Mana men sizga bu normal kishiga nisbatan xuddi shunday. Oldin biz normani belgilab olsak, shunga nisbatan gapirsak hamma joyga tushadi. Mana men normani kiritdim. Endi tana massa indeksini oshishi bor, to'g'rimi? Normadan oshishi. Bu qachon bo'ladi? Yeyilgan ovqat kaloriyasi ishlatilgan kaloriyadan katta bo'lganda bo'ladi. Doimiy odatlanish. Ya'ni mana 2000 kaloriya yeyapsiz, 1200 lik ishlayapsiz. 800 qolib har kun 800 qoladi. Mana shu kishida tana massa indeksi oshadi. Ya'ni bu 80 kilogramm bo'lmaydi. Oldingiga 90 bo'ladi. Keyin 100 bo'ladi. Keyin 110 bo'ladi. Keyin 120 bo'ladi, 130 bo'ladi. Mana bu semirishda turli darajalarga boradi. Endi mana shu holat paydo bo'lishidan oldin mo'llik degan narsa kuzatiladi. Bunisiga yozadi, mo'llik. Mo'llik degani избыточность, keragidan ortiq moddalar degani. Mana shu ключевой rol o'ynaydi. Mo'llik qachon bo'ladi? Agar masalan men siz aytganda 2000 kilokaloriya ovqat yedim, lekin 1500 ishlatyapman kuniga. Shunda menda 500 farq qoladi. Mana bu modda ko'rinishida bo'ladi. Glyukoza, yog' farqi yo'q. Bulardan sintez bo'ladi, masalan, yog'lar, semirish, boshqa vazn paydo bo'ladi. Lekin o'sha bo'lishdan oldin mana ko'p chizib tashladik-da biz. O'chirib o'ring. Qarang. Ya mana bu 4-bosqichda tushuntirmoqchimisiz yo bo'ldimi? Yo'q, mana mana shu 4-bosqichdan aytib o'tib ketdik. Mana qarang. Deylik, mana shu 80 kilogramlik kishi 80 kilogramm. 7% bo'lsa 8 kere 7 56. 5600 ml qon bo'lishi kerak edi normada. Endi избыточный, ya'ni mo'llik holatida nima bo'lyapti? Bu odam deylik 110 kilogramm. Ko'paygan 7. 7700. 5600 ni 10niga 7700 bo'lyapti. Shoshmay turing. Men sizga meditsina o'sha modelga solinmaguncha modelga qo'yib berdim. Bo'ldi. Bu holatda nima bo'ladi? Bu holatda mana bundan siydik chiqardi, odam terlaydi. Suv o'zi yo'qotishni boshlaydi. Inson o'zi baribir kirgandan keyin chiqadi. Ortiqcha suyuqlikni maksimal kamaytiraman deyishadi. Natijada qon zichlashadi. Mana bu mo'llik va qonning quyilishi deyiladi. Bu koagulyatsiya semirish. Koagulyatsiya emas, terlash to'xtamasdan kuzatadi. Bu ivish sistemasining buzilishi emas bu. Bu просто избыточный va qonning quyilishi. Mana shu mo'llik, men sizga rasm chizaman. Mana shu mo'llik ko'rinmaydigan qotil hisoblanadi. Doktorlar biladi, işte semirsa qon quyiladi, ko'p yesa qon quyiladi. Doktor emas, xalq ham biladi uni. Xalq ham biladi. Lekin boshqa sababi boshqa. Mana qon tomir, arteriya, to'g'rimi? Arteriyaning ichida mana ateroskleroz, xolesterin bilashkalar. Ateroskleroz yog'li xolesterin bilashka, to'g'rimi? Mana shuni paydo bo'lishi asosiy kasalliklar sababi shu, to'g'rimi? Mana yurak ishemik kasalliklar nima? Yurakning ichida, tomirning ichida mana shu yog'larning bo'lishi. Miyaning qon aylanishi buzilishi nima? Shu. Xo'p, sahar ham shunga o'xshab ketadi, faqat butun organizmda bo'ladi. Mayli, bunga keyin kelamiz. Endi tana massa indeksini bu odam deylik 110 kilogrammlik kishi 10 yil davomida buzdi. 10 yil 110 bo'ldi. Endi farqli she'rda bitta narsani nima qilay to'xtalib o'taylik-da. Bitta narsa. Boyagi aytgan narsangizga kallamga endi kelayotgan narsa, masalan, 5200 bo'lish kerak edi. 5600 bo'lish kerak edi, 7700 bo'ldi. Bularda ortiqcha nima paydo bo'lyapti, to'g'rimi? Qon massasi, qon hajmi oshyapti.
siljib turibdi dinamikada. Ha, Mana uni masalan biz ademiy kam harakat deymiz-ku. hozir. Kam harakat natijasida bunga nisbatan mana buni ishlatayotganiga nisbatan kelib turgani ko'proq bo'ladi. Endi mana shu holatda masalan semiz odamlar qon topshirsa foydalimi? Albatta. Boyagi donor bo'lib qon topshiradi, yengillashdimi deydi. Shunday. Xuddi shu narsa yengillik beradi. Xuddi shunday. Ha. Hozir kelamiz bunga. Yana bitta ключевой joyi bor-da. Ha. Mana shu ateroskleroz darajasi boshida masalan neznachительный bo'ladi. Ko'p yillar Davomida mana yillar kesib olib tashlagan. Masalan, mana bu hali 20 yoshda, 30 yoshda, 40 yoshda, 50 yoshda mana. xo'p, shunday deylik. Masalan, o'rta yoshlilar to'liq yaxshi ovqatlanadi, har kuni moshina yeydi, qorni chiqqan, massasi ortiqcha, to'g'rimi? Kam harakatlar, lekin birdan kasal bo'lib qolmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Ya'ni muddat kerak. Ya'ni tana massa indeksi deylik, mana 7700 bo'lib turibdi, qon. Mo'llik uzoq davom etyapti. Masalan, 25 yoshdan boshlab kam harakat 30 bo'ldi, 35 bo'ldimi? O'sha mana sekin-sekin mana to'lishni boshlaydi. Mana bu yerda deylik 70% bo'ladi deylik. Ochiqlikda. Ochiqlik. Men o'ylayman 50% dan boshlab taxminan klinik kasalliklar davri. Yo'q, 50 emas, farqli bu 40 ga borganda o'zi boshlab ketadi. Bo'lishi mumkin. Endi bu agar ya'ni o'zi boyagi gandiraklash boshlanib ketadi. Mayli. Chunki ko'ramsizlar do'playdi uni. 40% holatda deylik, konkretni kasal bo'lib qoladi. Davleniya, yurak ishemik kasalligi, bir bosh tomondan aylanish, xotirasi ketishi. Doktorga boradigan payt mana shu joy bo'ladi. Lekin mana shungacha men o'ylayman, agar 20 kilogramm ortiqcha vazn bo'lsa kishida va 10 yil davom etsa, taxminan 50% yopiladi deb o'ylayman. Ya'ni yopilish darajasi mana buni buzish darajasiga proporsionalniy. To'g'ri. Va muddatga proporsional. Muddatga. To'g'rimi? Ana endi biz buni modellashtirdik. Oddiy qilib aytganda. Endi shu holatda yana bir narsa kuzatiladi ko'pchilikda. Hozir bu yoqqa o'tib ketdik. Qarang, mana bu 40-45 yoshda yoki 50 yoshga borganda do'lnas chiqdi, bosh aylanish paydo bo'ldi, xotira pasayib ketdi. Shu vaqtda hamma doktorga keladi-da, aytadi. Doktor mana shunday narsa bo'lyapti dedi. Tekshirib ko'ramiz, tomografiya ko'ramiz, doppler ko'ramizda, ketamiz. Mana bu narsa sizda koagulogramma ko'radi. Qonda o'lish quyib ketdi doktor deb kelib koagulogramma ko'radi. Yo'q, endi koagulogrammada hech narsa chiqmaydi. O'sha ko'rilganda mana bular ko'riladi-da, undan keyin davo boshlanadi-da. Bu endi 10 yillik vaqtda bagaj turibdi. Xuddi o'sha aytmoqchiman-da. Mana nima uchun badan tarbiya qiling, semirmang, nima uchun yog'li ovqat yemang, nima uchun to'g'ri yashang degan narsa sababi shunda bo'ladi. Ya'ni bularning hammasi o'zini hissasini qo'shadi mana shu tomirda ichini ma'lum yopilib qolishiga. Yopilib qolib ma'lum darajada mana muddat bor-da. Xudo sizni asrab turgan muddat bor. O'shangacha ham buzib tashlasangiz, undan keyin shikoyatlar, kasalliklar davri boshlanadi. Xo'p, bu tushunarli, o'chirsam bo'ladimi? Boshqa narsaga o'taman. Xo'p, mana biz sizga nima uchun shunday bo'lishini men o'zimni tushunchalarimni chiqib tushuntiryapman sizga. Xo'p, buni endi davosiga keladigan bo'lsak. Mana shu joyda mana shu joyda 3-hazm qon, a'zolar, tur. Bu yerdan chiqindilar bor. To'g'rimi? Katta hojat. But bilan siydik. Mana bu yerda nafas, xo'p siydik, teri va hokazo. Mana bu ham shunaqa. Bu hamma joy tarqalib ketadi bu ham. Xo'p, endi demak asosiy narsa tana massa indeksini tuzatib yurish ekan, to'g'rimi? Masalan, birinchi narsa shu. Birinchi shart shuki, masalan, bo'yingiz 170 bo'lsa, 70 kilogramm atrofida plus minus 3 yurishingiz kerak. 160 mi? Plus minus 4, 60 kilo atrofida yurishingiz kerak. Oddiy qilib aytganda. Mana shunda ushlab turish uchun demak, yegan ovqat kaloriyasi bilan ishlatilgan kaloriya deyarli teng bo'lishi kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun taroziga har hafta, har 3 kunda chiqib, odam o'lchash kerak vaznini, to'g'rimi? To'g'ri. Mana vazn o'lcham 77 man men, 77 o'lchadim. Meni bo'yim 1.74, 3 kilo hech nimasim bor. Men 1.82 man, 100 kilo.
Xo'p, demak, men yegan ovqatimni o'zim bilaman. Qiladigan harakatimni ham o'zim bilaman, to'g'rimi? Masalan, siz shuncha kilometr yuring, shuncha ovqat yeng deyish qiyin-da. Oddiy men farosat yo'lini aytmoqchiman. Masalan, men o'zimga o'zim baho beraman. Chiqdim 77 kilogramm. Men bilamanki, qilgan harakatimga nisbatan ozgina ovqatim ko'proq ekan. Bo'ldi, vaznni o'zi menga aytayapti nima qilishdi. To'g'rimi? To'g'ri. Agar men xuddi shu ovqatlanishda qolsam va harakatimni ko'paytirsam 2 barobar deylik. Vaznim tushishni boshlaydi. Tushdi boshlaydi, sababi siz mana yerda kaloriyani yo'qotyapsiz-da. Men buni ko'paytiryapman-da men. Ha. Masalan, mana 1800 bo'ladigan bo'lsa, men buni siz 2000 ga chiqaryapman. Bu balans o'zgaryapti. Balans o'zgaryapti. Demak, ovqatni kam yeyish kerak degan narsa bu noto'g'ri. Ovqatni harakatga mos yeyish kerak. Insonlar bor, kasbi yuk ko'taradigan, paxsa uradi. masalan, og'ir mehnat, jismoniy mehnatga moslashgan odamlar bor, har kun shuni qiladi. U odamlarga bemalol o'sha harakatiga yarasha ovqatlanaveradi. Ayniqsa uglevodlarni yeyish mumkin ularga, to'g'rimi? Non va un mahsuloti chunki kaloriya saqlaydi. Ularga bemalol ruxsat.